Salom hammaga, sizlar bilan men yana NVS do'stlar. Xo'sh kelib, bugungi roligimizda sizlar bilan birlikda Ekran YouTube o'yini o'ynaymiz. Ketdik do'stlar. Xo'p, mana boshlanyapti. Xo'sh, mana o'yin. Bilmadim endi qanaqa o'yin, o'yinni bilib olasizlar qanaqa o'yin ekanligini. Xo'p, 2009-yil Afg'oniston dadamizni ustida. Bu opa kim? Opa bu опасный opa shekilli akalar. Что-то nimagadir muomala madaniyatdan qo'yib qo'ygan shekilli. Qo'l ketyapti. Bu yoqdan bu yoqqa. Hop, yuramiz. Mana eshik tomonga qani. Ochilsin. Bala, nima deyapti? Hop. Ochamiz bunisini ham. Tastasi u ana ketyapmiz. Uchala yozyapti. Qo'lingni ko'tar deydi. Qo'lingni ko'tar. Shunaqangi zombilar nima qilib? Ot. Otamiz. Bitta bo'ldi lekin boshiga yana bitta. Молодец. Ye, bu kim bu? Xotini bilan qo'shgan odamga o'xshab kelyapti akalar bu. Qani? Nima? Hozir mana. Hop. Ot. Ot buyni. Ot. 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 Ey, onasi ot. Ot. O'yladim bu o'zi. Qoch. Xo'sh, akalar, manimcha bo'lib ketdik-ku. Mana. Endi o'yin haqida tushuntirib. Xo'p. Nima deysizlar? Nima haqida gaplashyapti akalar bular? Что-то nimadir haqida gaplashdi bular. Men uxlab yotganimda akalar. Qiynayman bola aytib qo'yay sen bolalarni, ey. San kim bo'psan menga? Ye. Ye, bunaqalarni men kinolarda ko'rganman. Hop. O, mana. Pala bo'lasizlar jigarlar. Turdik mana trianay nimaga deganlardan qilib turgizishdi. Hop. Ketyapmiz. Hop, o'zi bizda karta yo'q akalar. Ko'rganlarim karta yo'q. Bu barcha menimcha qiynashgan, до конца qiynashgan eshikni ochish. Ketdik akalar. Дальше ketamiz. Sen hozir nima qilding? Bo'pti, ketdik, ketamiz, ketamiz. Ketdik, ozgina qoldi. Iy, iy bu. Iy, издеваться qilyaptimi bular akalar? Bu издеваться qilmasmi hozir? Boshim og'rib, onasini iynasini esa. Xo'p, mana turamiz endi. Так, yep. Nimadir не то ketdi-da shu yerdachi. Endi berdik jarayonni ham. E, onasini emsin. Xo'p, nima ekan bu? Ha, o'qib chiqqim kelmayapti men. Xo'p. Pichoqni olamiz. Xo'p. Bu yerda zombi bor ekan. Давайте pichoqlab tashlaymiz orqasidan. O'tamiz. Nima? Xo'p, bosaylik, miya to'pni. Xo'p, bos. Orqadan olsak bo'lar ekan. Xo'p, tushuntirib shart emas shekilli deb o'ylayapman man. Xo'p, nima bu? O, kalit. U o'zi inventlarimizda turar ekan. Xo'p. Qaytamiz orqaga. Qaysiniki? Ha, anaviniki ekan akalar. Boramiz, ochamiz hozir. Qani, kalitni biroq ochilsin. O'tir. O'tir, boramiz sekin. Shoshilmaymiz. Xo'p. O'ta johil o'tkazishgan ekan akalar. Xo'p, endi sekin ketyapmiz. Nimadir bo'lsa bo'ldi. Qo'qimiz qilib pichog'imiz bor bizda. Xo'p, tirik ekan. Yo, tirik ekan. O'ldir. Молодец. To'pponcha, nihoyat to'pponchamiz bor. O'q nechta o'q? Ikkita, yo'q, to'qqizta ekan. Yo, o'zida o'qi bormidi akalar? Kommentariyaga yozib qo'yasiz, o'zida o'qi bordi deb. Xo'p. Так, так, так. Endi nima? Olib qo'yishga bunaqa narsalarni tekindan kelib qolgandan keyin olib qo'ygan yaxshi. Bir tomonlama ham boshqa hech narsa yo'q bu yerlarda. Xo'p, bu yoq bu yoqlarni qaraymiz. Bu yerlarda ham, bu yerlarda ham. Endi bu yerda zanjir to'pponchada otsa kerak. Hop, otamiz. Mo'ljalga ot. O'zi otadigan bo'lsa mo'ljalga. Nima deyapman. Hop. Buni endi pichoqlab sindirsak bo'ladimi? Yaqinroq borgan mo'ljalga olish kerak ekan. Yo, to'pponchada ekan. Nimaga? Endi nima bu? Karta, nihoyat. Stakan. Endi biza buni katta ehtimol bilan iplik to'pponchamizni otamiz. Otchi, bekin. Так. Orqasidan pichoqlagan bo'lasizmi, akalar? Otlagan bo'lasizmi, o'q ketadi, o'q uvol bo'ladi. Hozir orqasidan pichoqlab ko'tini ayiramiz buni, akalar. Deb endi boshini bayon qilamiz endi. Так, sekin boramiz. O't ketsin nagi tomonga. Ketdik. Tez tez haydab. O'ldirishimizga yetsa kerak menimcha, haligi tipachalar. Atib kutayotganlar qilibman do'stlar. Ma onang nimaga yo'qilasizlar bog'laydi. Endi tranini yog'ini ketyapti. Bosilmay qoldi akalar turadigan. Buni ham olib qo'yamiz. O'rnini ochaylik. Nima ekan bizga yomon qiziq. Так, bu ham qobiliyatimiz oshirgan kerak bo'ladi. Endi bu darvoza ochiladimi yo kartasi ochiladimi o'zi? Yo'q, o'zi ochilar ekan. O'tamiz. Hop, eshikni ochamiz hozir. Nima bu? Karta, nahotki shuni ko'rmadim men. Onang nimaga och. Ochil karta hozirda tepaga. Voy, u ana shunaqa vaziyatdagilar boshda ham og'ritadi, bilsanglar. Tepaga chiqamiz. Juda sekin chiqyapti, qulf bo'lgan. Demak, hammasi qulf bo'ladi. Bittasi qulf bo'ldi. Bittasi aynidan qolganlar hamma aynidi demak. O'zinglardan so'rasang, nima gaplar olinadi, nimalar ketyapti, чё, где, как, fucking. Nima bo'ldi? Nima? Qaytamiz ekan. Так. Eng pastga tushamiz menimcha. Chunki u tepaga chiqolmaydi. Chunki boya nima bo'ldi hozir? Sen hozir nima qilding? Mayli. Adashmasam bu yerda. Ha, biz ofitserdik-a. To'ppa mayda to'pponchamizni alinda qilamizmi, kuchaytiramizmi? Bittaga давай kuchaytir. Hop, kutamiz yana. Qolganlari qanchadan keyin ekan, hozir ko'rib chiqamiz. Так, mosgacha. Voy, voy. What the fuck? Sekin qaytaveramiz ekan, akalar. Bu boylarni joyi ekan, bizga to'g'ri kelmaydigan bu yerlar. Hop, olib qo'yuvchi ketdi. Shunda menda nechta bo'ldi? To'rtta bo'ldimi? Да, to'rtta bo'libdi. Endi qaysi birini ochib qo'yishni planlashtirsam ekan? Ha, bu tezligini aynan qiladi. Sekin yurgizsam edi. Endi bunisi haqida gaplashadigan bo'lsak, ha, pichoqdan ishlasak bo'ladi, bekin olsak bo'ladi. Shunda qobiliyatlarni ochadigan haligi ko'p ekan, lekin to'g'risi, akalar. Bu nima ekan? Bunda menimcha katta ehtimol dam olamiz, ha? Ha, shunaqa. Demak, nima bor tepada? Ha, bu umuman kerak emas bizga. Ketdik, qani. Ochilsa uy. Ana. Yo'l o'zgarib qoldi-yu, lekin menga mana zombi qiziqarli kelyapti. O'ldiramiz. Nima deyotganiga men вообще farqi yo'q. Ana hozir. Nechtacha zombini o'ldirdim orqadan? Kommentariy yozib ketinglar. Ha, yozinglar. Короче, menimcha ham kuchaytiramiz ekan, akalar. Mabodo o'qimiz yo'q bo'lib qolsa. Ochildi nima? Ну, так, o'qimiz qancha qolgan? Buni ham zombi kelgan payt ko'ramiz. Yo. Boyam ko'rsak bo'ladi, lekin ko'z tegadi, akalar, ko'z tegadi. Hozir anavi simni uzayotgan payt ko'ramiz, akalar, olib uni. O'qimiz, o'qdan muammo yo'q, akalar. Nima bo'lyapti? Так, pichoqni olib o'tamiz, ketdik. Qani, mana kesaydini. Ol onang nimaga. Bu bunaqa qilinmay orqadan pichoqlab ketayotganiga doktorlar ham qiynalayotgan bo'lsa kerak. Ye, блядь, o'qini uzadi deb o'ylovdik lekin deb o'ylashyapti shekilli, akalar. Nima deysizlar? Так, ot uni. Pichoqni olib. Qani zombi? Ay, haligi joyda yo'q, mana shu yerda qo'ylab turgan yo'q. Yo'qmi mana shu yerda? Ita, yo'q ekan. Men easyga qo'yib oldim, men akalar. Olamiz. Так, bu yerda menimcha bizni qiladigan ishimiz tugadi. Eshikni yopib qo'yaylik хотя бы. Ayollarniki, ye, блядь, o'g'il bolalarnikini yop. Yop o'g'il bolalarnikini. Yaxshi. Endi kartamizga qaraymiz. Oldimizdagi xonaga kiramiz, akalar, ketdik. Zombi bormikan, yo'qmikan? Bo'lsa ham pichoqlab tashlayman oqidan. O'qimni sarflab ketgim kelmayapti ularga. Так. Nima deb olamiz bu yerdan? Yo, yo'qmi? Yo'q. Anonmi? Ko'rishgas. Nima qilaman men buni? Так, bu yerda zombi bor. Ana bor ekan. Otma. Nima qildim men hozir, o'zim ham bilmayman. Ya keldi, endi orqasidan pichoqlayman deyapman. Hozir qaytadan ashula pichoqlaymiz. Yomon pichoqlayman, lekin aytib qo'yay. Sekin turamiz. May onasini esin. Shu paytgacha 10 tadan ko'p o'q ishlatmagan bo'lsam kerak, akalar. Chunki nimaga desanglar, bu o'q bomba bo'lib qolishi mumkin. Meni bilasizlar, o'qqa judayam e'tiborli bo'laman. Endi bizani qiladigan ishimiz ja ko'p emas. Ja o'zi emas, lekin ochingchi. Sekin qiynaymiz bolani, sekin qiynaymiz. Sekin olana. Ikkita tiqdi, o'ldimi? Ye, bu. Ye, bu. Ye, sen apabiyingni. Xo'p, olamiz. 10 talinaga. Samazda, samaz bilan nima qilamiz o'qizimiz? Nimada qolib ketdi mana shu yerda? Nimada qolib ketdi? Hamma ular qolib ketdimi? Hozir ikkalovini ham tugadimda. Men xuvni tushunchimda, ana shu nimada qolib ketdi-da? Nimada qolib ketdi shu yerda? Nima qolib ketdi? Yo, bu eshikni yo'q ruchkasi ekan. Так, yaxshilab qaraymiz. Narsasi qolmadimi? Qolib ketdi deyapti, keyin bu. A, bu. Qani? Da, ana shu qanday oddiy kartalarda ham bunday qilgani ham, voy onajoningni. Voy jallod, nimayam deymiz endi, o'yinni qoidasi shunaqa ekan endi, akalar. Xo'p, endi buni ochamiz. Da, ochil. Ruchka bor bizda. O'ta. Yo'q, o'ta, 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 o'ta. Qani zombi? To'xta, u yerda ham zombi bormikan? Yo, yo'qmi? Hozir qaysi tomonga qarab turibdi, akalar? Yo'q, zombi bor ekan jinnisin. Xo'p, sekin boramiz, sekin, o'tayam, sekin, ohistalik bilan ochil. Ochil deyman, onasini. O'z-o'zi hayajonlanib ketdim. Так, endi mana uni ham qiynaymiz. Yomon qiynaymiz lekin, akalar, aytib qo'yay. 1 2. Sal meni pichoqlab tashlab, onasini ham zombi bo'lganiga ishonmay tashlaylik, akalar. Unaqa emas-da, ey. Так, nimani qilamiz endi? Так. Xo'sh, olamiz. Так, конечно, kerak-da, конечно, bularni narsalar qolib ketmasligi. Endi buni qanday ochamiz ekan? Yo, bu ochadigani qani uni? Ochadigani yo'q. Ha, ochadiganini topaylik. Ochadigani yo'qmi? Qulfni kodi yo'qmi? Seyfni kodi yo'qmi bizda? А так shuni qayerdan ochaman men seyfni kodini qayerdan bilaman? Hamma videoni topaman men yopa. O'yin to'xta, yaxshi ko'tarib olsammikin? Так. Endi hech buqa yo'q-da, akalar, bu yerda. Nimadir qilishimiz kerak shunda biz. Yo'q-da mana, hali akalar. Mana yo'q. Onasini qani endi u? Oppo. Dars qolib ketyapti-da mana shu yerda, akalar. Yomon qolib ketyapti. Shu bo'lsam. Xitoycha qiynab kasji gapirtaman, lekin Yaponiyamidi? Qayerda edi? Xullas, bitta joyga jo'nataman, qiynalib keladi bola. Ikkita oltinimiz bormi? Oltinmi, kumushmi, onasini ursin. Otma yoqqa. Ot kelmasin bizni oldimizga, onasini ursin. Yop eshikni sekin. Так, buni och, да, och. Nima u kartada bunaqa turibdi? Olchi kalit. Kalit qaytdiki? Adashmasam, qo'yibdik a. O'qib ham o'taman, onasini ursin. Xo'sh, endi biz nima qilamiz hozir? Endi bizga kerakli bo'ladigan narsa. Qaq, o'ngga chapga, o'ngga chapga, o'ngga chapga, o'ngga chapga, chapga ketdik. Anavinikimi eshik kalit yo bu yerniki emasmi? Yo'q, bu yerniki emas ekan. Anavi seyf kodini topaylik, bitta narsa qilib. Yo, qo'yib ochganimizdan keyin ana shu yerda seyf kodi bormikin, akalar, nima deysizlar? Mayli, ochilchi. Zombi yo'qmi, bormi? Bor ekan. Voy jallod. Shoshmay tur, men seniki. Zombi bo'lganligingga pushaymon qildirib tashlayman. Tashlab qo'y, o't, o't, o'ng tomonga o't. Nima? Вообще. Так. Qani, qani, men ikkinchi. Voy, maza qilaman-da. Nima berdi? 3 dona uchun meni pichog'imni ishlatdingmi? Qolib ketdi, nima qolib ketdi hozir? Voy, men shoshilganda chiqishni bosib akalar. Mayli. Chiqsa yo'q. Qaytishni bosaveramiz. Ishqilib boshdan bosib bo'ldi. Yo'q, boshdan bo'lmas ekan. Ketdik endi. Uchib boraman. Uchib, uchib. Yo'q. Endi voy, onangni nima yo'q. Voy, sekin ketayotgan endi akalar buni. Toshbaqa ham o'tib ketadi hozir tezligidan. Так. Nimadir qolib ketdi bu yerda. Ha, mum qolib ketdi. Mum qolib ketgandi. Olsak, qolmadimi boshqa? Menimcha yo'q, qaylik kartaga. Yo, kartaga deyapman. Так. Qolib ketdi. Ha, mo'mi. Uy bu uy. Qaysi nima qolib ketdi, блядь? Блядь, долбоёб. Momikni. Endi tugadi, bo'ldi. Endi adashmasam, seyf kodini o'ziga qo'yib qo'ygan bo'lishi kerak. Chunki ko'p o'yinchilarda ko'rdim, ana shu yo'llarni ochib qo'ygandan keyin seyfni o'zida o'qib qolyapti o'g'lim. Ochamiz hozir aks o'ta ozgina. Endi biz borgan joyimiz seyf, ketdik. Так, yo'q ekan bu yerlarda ham. Так, yo'q bu yerlarda. Nimakimi qidirib qo'ygan yaxshida, baribir bir o'q chiqib qolishi ehtimoli bor. Unaqa bunaqa chiqib qolishi mumkin. Kutilmagan vaziyatda chiqib qolishi mumkin. Shunaqa vaziyatlarda tayyor bo'lib turish kerak. Xo'p, voy бля. Seyfni ko'rib keyin oldim dedik, qani. Voy jallod. Voy, bittasi adashib qoldim endi, o'zi hayajonlanib ketdim. Endi e'tiborliroq qilib ochishimiz kerak ekan. 260. O, oldik kartani nihoyat. Endi nihoyatda ochaylik. Endi qanday ochamiz? Olovmi? Emu joy. Kasa o'zgaradimi tashqari? Tashqari o'zgaradimi? Yo, o'rganib bo'lding deyapti-yu bu. Mayli, ничего себе. Endi bizani qiladigan ishimiz bitta. Pulimiz yetmay ekanu, nima qilyapman bu yerda man deb qaytiga. Nima? Voy, boyagi eshikka ketib qolyapman. Ketdik. Yuqori. To'xta, sekin. Ye, bu olov tanishdi. To'xta, sekin o'chib qolsangiz zaybaldi, sekin yuradi. Bo'ldi. E, nima vahima qilasan? Men bormanmi, uka? Bo'lsa menga loyaqmat berib qo'ydingda, kuchli bersang qiynab tashlayman. Opa, opani orqa tomondan kutilmagan vaziyatda qiynash. Bu hammani o'z o'ziga ega. Qani. Keling, yoqa. Qani, sanchi. Бля. Men tiqib olmayman, men tiqib tashlamayman, men onasini emsini. Sen tiqolmaganingga hali men bo'lmayman, men onasini emsini. Bu loy ekan, akalar, bu. Qizga tiqolmadi, inchasiga tiqdi, qizga tiqolmadi. Styuardess, nima styuardess deyapsizmi? Vrachlarga tiqolmayapti keyin. Xo'p, akalar, agar video yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar.